Kıynadı bu ışık beni, tün keçeler zor yığlatır. Ayta olmayman netay ham nomusu ağır yığlatır. Uşağı sigav mening ruhumni sil qilg'ay yana. Bo'ldi bas deyman quloq solmay yana tor yig'latib. Bo'ldi bas deyman quloq solmay yana tor yig'latib. Ba'zida aylab tozey qilsalar ko'p muhtaram, bu ulug' jonimni shu qilmay biror kor yig'latur. Gul desam yonish yo'q, bulbul desam xonish yo'q. Bu latif ruhimni aylab bunchalar xor yig'latib. Bu latif ruhimni aylab bunchalar xor yig'latib. Ko'zlarimda shoshqatordir, yoshlarim yo'lga qarab. Yo'qlamayman tilbani ahduqshi bor yig'latib. Kıynadı bu iş beni, tün keçeler zor yig'latib. Ayta olmayman netay ham nomusu or yig'latib. Hajratida kuydirib
ishqi o'tida yondirar hajr o'tida kuydirib ishqi o'tida yondirar ne sababdan bilmadim ko'nglimni ra'no yig'latib ne sababdan bilmadim ko'nglimni ra'no yig'latib qiynadi bu ishq meni tun kechalar zor yig'latib ayta olmayman netay ham nomusim or yig'latib ayta olmayman netay ham nomusim or yig'latib Marhamat, bugungi g'olibimizga topshiramiz, Azamat aka. Olqishlab turamiz. Rahmat. Salomat bo'ling. Bilasizmi, ko'pchilik savol berishganda Azamat aka, Jizzax viloyatidan mana saralashda 5 ta ishtirokchi o'tdi. Nimaga ular 5 ta ishtirokchi qolib o'tar ekan? Ular sahnaga chiqib qo'shiqlar ijro qilishar ekan. Jizzaxning o'zida bellashuv olib borishsa bo'lmaydimi deysiz. Bilasizmi, juda ham qiziq holat bo'ldi, lekin respublikani muhiti baribir boshqacha. Bu respublikamizda bunaqa ko'rsatuvlar, teleekrandagi bir ajoyib jarayonlarda ishtirok etish bu boshqa narsa. Ishtirokchilarimizdan hech qaysilariga biz kamchilik topish niyatida emasmiz. Aksincha, ularga qo'shimcha motivatsiya berib, albatta kelajakdagi tanlovlarda g'olib bo'lishlariga intilmoqchimiz. Azamat akamizga, hakamlar hay'atiga, siz aziz teletomoshabinlarimizga, ijodiy jamoamizga alohida rahmatlarimizni izhor qilamiz va eng katta rahmatimiz bugun hamma ishtirokchilarimizga qo'rqmasdan mana shu sahnada ijrolar uchun va tashrif uchun jizzaxlik ishtirokchilarimizga alohida rahmat. Biz yana iste'dod egalarini kashf etishda davom etamiz. Unutmang, sen zo'rsan.